issiq nonning hidi, suv sepilgan ko'chalarning ifori, keksalarning oxiri yo'q duosi, qo'shnining mehr bilan uzatgan bir kosa ovqati. Xotiramizda betakrorligi bilan muhrlanadigan ana shunday manzaralar siz u biz yashayotgan vatanning o'ziga xos ko'rinishidir. Bilasizmi, agar anglay olsangiz, aslida ota, ona va vatan tushunchalari hech qanday ta'rifga muhtoj emas. Hayotimizni go'zallashtiradigan, o'zligimizni anglashga, shaxs sifatida shakllanishga ham qalqon bo'ladigan aynan ular. Kuni kecha Toshkent viloyati hokimligi tomonidan Metallurg madaniyat markazida Vatan manzumasi nomli adabiy ma'rifiy kecha bo'lib o'tdi. Nazmga yo'g'rilgan tadbir harbiylarning chiqishlari bilan boshlangan bo'lsa, buyuk tariximizning betakror simolari, bugungi ozodlik, xurfikrlik va taraqqiyot uchun jonini tikkan ajdodlarimiz O'zbek milliy akademik drama teatri aktyorlari tomonidan gavdalantirildi. Aldan qul bo'lmas, bizdan Olmaliqlik yosh u katta ishtirok etgan badiiy kechada harbiy vatanparvarlik va ma'naviy axloqiy qadriyatlarimizga hurmat aks etgan harbiy chiqishlarga ham alohida e'tibor qaratildi. Yuragim tubida muqaddas bir joy bor. Unga vatan deya yozib qo'yganman, xalqim xizmatida yashayman har dam, chunki tuprog'ini bosib qo'yganman. Mana bugun Olmaliq shahrida Vatan manzumasi shiori ostida bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Biz mana shu tadbirdan juda o'zimizga yuqori bir motivatsiya ruh oldik desak adashmaymiz. Chunki bu mana shu yoshlarimizni vatanga bo'lgan sadoqatini, vatanga bo'lgan muhabbatini oshiradi. Mana shu sahnada ko'rsatilgan vatanparvarlik ruhi biz yoshlarni qalbimizga ko'chdi desak adashmagan bo'lamiz va biz mana shunday yurtda tug'ilganimizdan qalbimizda g'urur va faxr, iftixor tuyg'usi jo'sh uradi. Vatan ravnaqi, yurtimiz kelajagi uchun hissa qo'shadigan munosib farzand bo'lishga va'da beramiz. Va shuni aytmoqchimanki, buyuk shoirlarimizdan birining ta'biri mana shunday aytilgan edi. Yurtga maqtov emas, muhabbat kerak. Yana o'z so'zimga qaytdim, gumon yo'q. O'zbek ko'p butun yer yuzida, ammo olamda boshqa hech O'zbekiston yo'q. Vatanni qanday sevishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, shoirlarning satrlariga ko'z yugurtiring. Ba'zida biz sodda va jon deb qabul qiladigan ko'plab qarashlarimiz she'rlarda o'zgacha jilo sochadi. Tadbir qatnashchilari esa shoir va yozuvchilarning har bir chiqishlarida vatan manzumasini bor go'zalligi bilan his qilishdi. Yorni sevishni o'rgatib bo'lmaydi. Vatanni sevishni o'rgatish mumkin. Hayotni sevishni o'rgatish mumkin, insonni sevishni o'rgatish mumkin. Bu manzumani butun mazmun mohiyati ana shunga qaratilgan. Yurtga muhabbatni, elga muhabbatni, kindik qonimiz tomgan muqaddas tuproqqa muhabbatni biz buyuk ajdodlarimizdan o'rganganmiz. Ulardan meros Ahmad Yassaviydan boshlaymizmi? Bahovuddin Naqshband hazratlarimi, Imom Buxoriymi, Hazrati Navoiymi? Bir Navoiy hazratlarini timsolida insonni naqadar buyukligini ko'rish mumkin. Navoiy hazratlari o'zlari aytganlar, 4 unsur, 7 ko'k, 6 jihod, nodiru oliy asosiy koinot, barchasidan ashrabul inson erur, to kamolidan hirat ayron erur. Haqiqatda ham insonning kamoloti, insonning qudrati har kungi taraqqiyoti o'zini ko'rsatib turibdi. Bugungi yangi O'zbekistonda ham, lekin mana hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich najot bilimda, najot maktabda, najot o'qishda deyilgan. Mana shu najotni ilk tamal toshini bizni jadid bobolarimiz qo'yib ketganlarda o'qsa, o'qib o'qsa o'zligini taniydi, elini taniydi, o'zini imkoniyatini taniydi. Qancha ko'p o'qib borgan sari, o'qib borgan sari o'zini kamchiliklarini, o'zini ojizligini his qilib boradi. Mana shu jadid bobolarimiz, demak, biz millatni uyg'ota olsak, millatni yoshlarini o'qita olsak, biz hech kimga ruhan qaram bo'lmaymiz. Biz qalban bir qulga aylanmaymiz. Shuning uchun ham millat yoshlari o'qish kerak deyilgan
halkımız mazlum halka aylanmasa, bizi halkımız koksi tok halka aylansa, bizi halkımız özge halklar oldu da büyük ecdadları kotargan adamilik bayrağını, mehir bayrağını, muhabbet bayrağını, aynıksa öz halkıge, vatange muhabbet bayrağını baland kotarsın degen cadid babalarımız. Ve şükür kim bugün yangi Özbekistan'da bizi halkımız, bizi Özbekistan yaşları ana şu bayrağını baland kotar yaptı. Yaş şahmatistlerini alamız mı? Bu sport alamıda alamız mı? Pan olimpiyadalarda buladı mı? Hatta bizi o şey imkaniyeti çekilengellerimiz ham dünyaya özünü korsat yaptı. Harbilerimiz dünyaya özünü korsat yaptı. O şey Amerika, İtalya, Angliya gibi devletlerden onların harbilerden galip buluş için kalbde asas gerek buladı, kalbde muhabbet gerek buladı. Mana şu tuyg'u bugün Özbekistan yaşları da bor. Ana shunday ruhdagi tarannum bilan xalqimizning sevimli san'atkorlari G'iyos Boytoyev, Ozodbek Nazarbekovlar ham ishtirok etishdi. O'ziga xos mahorat bilan sahnaga olib chiqilgan har bir ijro tomoshabinlar olqishiga sazovor bo'ldi. Vatanga bo'lgan muhabbat o'sha harbiy xizmatchilarda bu qon-qoniga singan bo'ladi. Vatanga bo'lgan muhabbati, vatanga bo'lgan sevgisi bularning yurak-yuragidan chiqqan bo'ladi. Shuning uchun biz vatanimizni doim sevib, ardoqlab, unga xizmat qilish uchun doim tayyormiz. Bugungi chiqishlarimizda o'sha harbiy xizmatchilarimiz, madaniyat xodimi vakillari bilan birgalikda o'tkazilayotgan tadbirlarda shu harbiy xizmatchilarimiz tomonidan namoyish etilayotgan sahna ko'rinishlari bu o'zi o'sha bayroqlarni sahnaga chiqishida ham qalbni jumbushga keltiradigan holatlarni keltirib chiqaradi. Harbiylarimiz ham o'sha sahnalarda ijro etayotgan rollari orqali xalqimizga o'sha o'zlarining vatanga bo'lgan muhabbatlarini ko'rsatib bera olishdi deb o'ylayman.